Baraka bozoridagi 66-do'kon ochilishga shay. Aka hormang. Barakali qilsin, xayrli qilsin. Ertaga Xudo xohlasa aksiya narxlarda kiyimlar sotamiz aka. Hamma yog'imiz arzon narxda sotamiz. Arzon. Misol uchun shu ko'ylak nechi pul mana? Shu yozda kiyib yuradigan yengil ekan. Bularimiz Turkiya mahsuloti. Оптом narxda 99 ming so'mdan qilib. 99 ming so'mdan. Futbolkalar misol uchun. Futbolkalarimiz mana misol uchun bularni ko'rsatsak, yoshlar bor. Yoshlarniki 23 brendlari bor. Bularni 99 ming so'm. 99 ming so'm. 150 ming sotilgan. Ha. Xo'p. Bular misol rangli расцветка mahsulotlar, futbolkalar. Bularimiz o'zi 85 ming so'm sotilgan. Ertaga 65 ming, 60 ming so'm qilib beramiz. Ha, ana 65 ming so'mdan futbolka olishinglar mumkin. 66-do'kon. Kelaverasizlar. Mana qo'shnilari ham och bo'lgan, tovarlar to'ldirib qo'yishgan.